aytaylik bir qiynalib turgan oilani farzandi o'qiyapti kontraktini to'lash boy uchun hech narsa emas o'sha kontraktga o'qib turgan inson uchun muammo ular uchun muammo to'lab qo'ysangiz o'sha o'qisa bir kadr bo'lsa qancha odamga foydasi tegadi qancha odamga ilm o'rgatadi shogird chiqaradi xizmat qiladi yurtiga diniga vataniga xizmat qiladi o'sha ilm olishiga odamlarga jamiyatga diniga foyda keltirishiga sababchi bo'lgan bo'lasiz endi bitta o'ylab qo'yish kerak ho'p to'xta mana shu joyda ey xudo men hayotim davomida bironta ahli ilm ahli qur'on yoki bo'lmasam boshqa soha vakilini o'qishiga sarmoya ajratdimmi uni otasi bor ba'zilarini ba'zilar otasi yo'q onasi bor ba'zilari yetim bo'lib o'qiyapti kerak bo'lsa men faqat qora aka domlani demayapman hammasi qo'shnim yoki mahallam palonchida o'itirgan bola jamiyatga foyda tegadigan bola bo'lsin ey xudo ertaga bir yaxshi kadr bo'lsin yurtiga xalqiga foydali inson bo'lsin deb diniga xizmat qiladigan bo'lsin deb adolatli bo'lsin haromga yurmaydigan bola bo'lsin deb e'tibor bermasak yordam bermasak qaramasak u bola katta bo'lganda nima bo'ladi azizlar qanday inson bo'lib yetishib chiqadi jamiyatimizga foydali inson chiqishligiga loaqal eng osoni duo qilib qo'yinglar haqqiga duo qilinglar sizdan ko'p narsa talab qilinmayapti agar qo'lingizdan kelsa ozgina sarmoya ajrating bering eng zo'ri bo'lsin jamiyatda muhtoj bo'lib qolmasin o'shalar